Bu videoda meni dengiz bilan birinchi uchrashuvim va xursandchilikdan sakrayotganim aks etgan. Lekin taxminan yarim yillar avval bunday qila olmasdim. Nimaga men mana shu erkinlikka yetib keldim? Nimaga o'zim bilan kelishib oldim? Bunga psixokimiya bilan shug'ullanadigan mutaxassis Xayrulla Qosimov bevosita yordam berdi. Ungacha balki yosh bilan bog'liqdir. O'sha ichki zo'riqishlarni, o'zim bilan o'zim kelisha olmaslikni, norozilikni va qandaydir o'sha salomatligimdagi qanaqadir muammolarni ko'proq sezishni boshladim va ana shu muammolarni qanaqa qilib bartaraf qilishim kerak edi. Lekin Xayrulla bilan aslida tanishganimga 3 yil bo'ldi. U qilayotgan sohani mohiyatini tushunganim yo'q edi. Va kunlardan bir kuni men tayyor bo'lganimda Xayrulla menga yordam berdi. Davolanish jarayonida ichki qo'rquvlarni yengdim. Atrofdagi ranglarni boshqacha ko'rishni boshladim. Ichimda to'siq bo'lib turgan alamlarni qo'yib yuborishga asos topdim. Odamlar bilan kelishdim. Kimdan ranjigan bo'lsam, bu alamlar hech narsaga arzimasligini, u insonning umriga zavol ekanligini tan oldim. Keyin paytlarda men oynadagi aksimni ko'rib o'zimga yoqmay ketayotgandim. Bilmadim, bu meni jiddiy tashvishga solayotgandi. Muolajadan 2 kun o'tgandan keyin o'zimni boshqacha ko'rishni boshladim. To'g'risini aytishim kerakki, meni hayotga muhabbatim u qadar kuchli bo'lmagan shu yoshimgacha. Men hammasi tezroq tugashini va o'sha atrofimda bo'layotgan balki xunuk narsalarni ko'rmaslik va bularning hammasidan tezroq qutulishni xohlaydigan odam edim. Buni ko'pchilik bilardi. Tanishlarim, do'stlarim ham yaxshi niyat qil degan bir fikrlarni tez-tez aytishardi. Ana shu muolajadan keyin men eng asosiy haqiqatni tan oldim. Ixtiyor menda emas. Alloh qancha umr bergan bo'lsa, munosib yashab o'tishim kerak. Qanaqadir o'zimga belgilangan o'sha vazifalarni bajarishim kerak, munosib bajarishim kerak va dunyoga ochiq ko'z bilan qarashim kerak, ochiq qalb bilan qarashim kerak. Bizga nimani bergan bo'lsa, buni boriga shukr qilishim kerak. Eng asosiysi bu muolaja davomida biz yaratgan oldida iqror bo'lishni o'rganar ekanmiz. Iqror bo'lish sizni ko'p narsadan qutqaradi. Iqror bo'lish uchun siz ruhingiz bilan yolg'iz qolishingiz kerak. Qalbingizdagi narsalarni o'sha qanaqadir nima bo'lsa ham tozalashingiz kerak bo'ladi. Fikrlaringizni qaytadan ko'rib chiqasiz. O'zingiz bilan kelishib olasiz va siz ba'zida o'sha muhim deb o'ylayotgan o'sha muammolar ahamiyatini yo'qotadi. Yana bir qiziq narsani his qildimki, muolajadan keyin o'sha ehtiyoj tufayli albatta o'sha tibbiy ko'rikdan o'tdim, qon topshirdim deymizmi, hamma o'sha tahlillarni amalga oshirgan bo'lsam, kimdandir e'tiroz eshitmadim. Qaysidir mutaxassisdan e'tiroz eshitmadim. Eng muhim narsani tushundimki, qalbimizni tozalamagunimizcha, fikrlarimizni o'zgartirmagunimizcha muammolar ichida qolaveramiz. Ana endi nima uchun dengizning oldiga borib sakraganim sababini yaxshi bilasiz.